Assalomu alaykum, hurmatli Luxury Stone obunachilari. Sizlar uchun katta yangilik: biz endilikda вибропрессованный брусчатка larni ham yo'lga qo'ydik. Вибропрессованный брусчатка miz qalinliklari 5,5-6 santimetr bo'ladi. Ularning 3 xil, 4 xil размер lari mavjud. 10 ga 20, 20 ga 40, 40 ga 40 размер larda mavjud. Ranglari 4 xil rangda bo'ladi: oq, серый, qora, qizil ranglarda bo'ladi. Sizga qanaqa ranglari ma'qul, o'shanaqa ranglardan заказ qilsalaringiz, o'shanaqa narxlardan, ranglardan chiqartirib beramiz. Mana bu брусчатка miz taktil брусчатка si hisoblanadi. Bu ko'zi ojizlar uchun. Mana bu yo'lakchasi, bunisi stol. Ko'zi ojizlari yo'lni yo'qotib qo'ymasliklari, trotuarlarda, стоянка larda, binolarni oldiga qo'yiladi. Bu брусчатка larimizni asosan trotuarlarga, стоянка larga, avtoturargohlarga, binolarni oldiga, davlat korxonalari oldilariga hozirda eng juda ko'p va ходовой bo'layotgan narsalardan biri hisoblanadi. Ishingizni tez va sifatli bitirmoqchi bo'lsangiz, Luxury Stone'ga murojaat qiling.